Yurtimizda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan turizm sohasidagi islohotlar samarasi o'laroq bugun Samarqand shahri yana bir nufuzli xalqaro anjumanga mezbonlik qilmoqda. Bugun Samarqandda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Butunjahon turizm tashkiloti assambleyasining 25-chi sessiyasi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan va unga 130 dan ortiq mamlakatdan mehmonlar hamda delegatsiyalar tashrif buyuradi. Samarqand shahri ushbu nufuzli anjumanga yuqori darajada tayyorgarlik ko'rgan. Doğru men bu yerga birinchi marta kelishim emas, ko'p marta kelganman, tashrif buyurganman. Yangidan yangi narsalarni ko'ryapman. Masalan, Toshkentdan Samarqandga kelayotgan vaqtda yo'llar ancha ravonlashgan. Birinchi marta kelganimda qadimiy shahar sifatida ko'rgan edim. Ikkinchi marta kelganimda zamonaviy shahar ekanligini ko'rdim. Bu safar esa ancha rivojlangan bitta shaharni ko'rib turibman. Her sefer Xitoydan O'zbekistonga kelayotgan vaqtimda juda ham ko'plab havo yo'llaridan foydalanar edim. Bu sefer kelayotgan vaqtimda esa Urumchidan uchib keldim va bu vaqtda haligi turizm rivojlanganligini ko'rdim. Ancha qulayliklar ko'p yaratilgan ekan. Pal. Но сейчас мы надеемся будет развиваться еще раз. Мы полагаемся, что будет больше коннекции между народами и большим договорностью со всеми. Да, инвестиции должны быть в коннекции. Это авиатранспорт. Это очень важно для нас. Потому что для большинства людей из этих стран это коннекция была очень дорогая и очень редкая. Из Африки, да, у нас много авиатранспорта, да, как называется, это, которые делают это авиатранспорт. Надо их инвестировать в Африке тоже. Потому что из Африки сюда это большие проблемы, да. Рейсы немного, не больше. Samarqandda o'tkazilayotgan Butunjahon turizm tashkiloti assambleyasining 75-chi sessiyasida 79 mamlakatdan turizm vazirlari, 24 nafar turizm vazirlari o'rinbosarlari hamda yuzlab xorijiy va mahalliy ommaviy axborot vositalari ishtirok etishmoqda. Ta'kidlash joizki, ushbu sessiya doirasida xalqaro investitsiya forumi va xalqaro ta'lim forumi, eng yaxshi turizm qishloqlarini taqdirlash marosimi, shuningdek, qator yalpi sessiyalar va madaniy tadbirlar bo'lib o'tadi.